Ey dadasi, kim esmisiz ey? Hozir mana. Pishdim ovqat, hozir boryapman mana. Hozir. 1 minut. Oh, oshmi? Bitta tualetga kirib chiqay hozir. Voy, tualet suvi ketmayapti. 6 sekund. 1 minut. Hozir. Bu kishiniki nuqul ovqat payt tutadi. Hozir. 1 minut, 1 minut. Dada, qornimiz ochqab ketdi, kelasizmi? O'l, o'lib ket murdashev. Uzr. Hozir. Fuh, qo'y hidi bo'pti. Popalarimni almashtirib chiqay. 1 minut, hozir. Ina hozir ochlikdan o'laman. Excuse me, excuse me. O'lay. Endi qayerga? Achotim yirtiq kelin oldin oqlay. Chotimga kuydirib chiqqur. Sorry, sorry. Ham dada. Qara, bismillah. Dilnoza qizing telefon qilyapti. Alo. Ha. Aha. Hmm. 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 Bo'pti. Xo'p. Qani endi bismillah. Bismillah. Absamad. Bola Absamad, dard Absamad. Ye, jo'ra. Rizqim qo'shilgan ekanda, ha? Ke, ke. Rizqam o'lsin har kuni qo'shilmay. Qani. Boshla. Yo, san boshlasan, kattasan. Amma kattaman, ha? Ha. Man boshlashim kerak. Ha. Bitta qo'lim yuvay dosan. O'lib ket, o'lib ketlaring, bo'ptimi, xo'ppa? Yursin. Sizga.